Assalamu alaikum. YouTube ahli barchangiz omon bo'lsiz. Siz bilan yana Sevara Ismailova avtolevida. Kecha yaqinda syomka chiqargandim. Kuzovlar, GM avtomobillari uchun kerakli bo'lgan ehtiyot qismlari masalasida. Menga telefon qilishdi, iltimos Damas avtomobili bo'yicha aloqaga to'xtalmoqsiz. Damas avtomobili bo'yicha syomka qiling deyishgani uchun darhol obunachilarimiz gapi men uchun qonun, darhol qisqalarga yetib keldim. Damas avtomobili va boshqa detallarni yana birma-bir ko'rsatib o'taman. Hurmatli obunachilarimni eslatib o'tmoqchiman. Bizda narxlar optim, demak, ko'chaga nisbatan ancha arzonroq. Albatta, telefon qilib narx haqida bilishingiz mumkin. Ekranlarda mana telefon raqamlarimizni yozib qoldiraman. Damas avtomobilimizning oldi kuzov qismi hisoblanadi, oldi. Bizda umumiy kuzov ham bor. Detallarning narxini bilmasam ham, lekin kuzov narxini aniq ayta olaman. Damas'ning kuzovining narxi 21 million 50 ming so'm turadi. Albatta, montajda Damas kuzovini qo'yib ketaman, sababi u magazinda edi. Hozir asfaltdaman, kamchilik bo'yicha uzr. Moskva asfalt. Ya hamma narsa chiroyli ko'rinib turibdi. Avtomobilimiz stoykasi. Bu tarafda stoyka. Demak, o'rta eshiklari, yon eshiklari, kuzovi barcha detallari mavjud. Damas avtomobillari uchun avtomobil Damas avtomobili O'zbekistonda juda ham ko'p, bitta svetoforda 10 ta Damas bo'lishi aniq. Demak, ranglar bizda bir xilda bo'ladi. Ustalarimiz ranglarni o'zlari juda ham chiroyli chiqarib berishadi, lekin kuzovlar ranglariga bo'linadi. Umumiy tayyor kuzovlari Damasning oq rangli mavjud hozircha bizda. Gentra'ga, Cobalt'ga, Nexia 2, Nexia 3 avtomobillari uchun ham bizda tayyor kuzovlar bor. Hurmatli obunachilarim, Voha ahli Samarqand filialimizdan, Toshkent shahri, Toshkentdan, Vodiy ahli Namangan shahridan bemalol kuzovlarimizni, detallarimizni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Hozir sklad bo'ylab yana bitta aylanib chiqamiz, sababi bizda har bitta avtomobil, hattoki Matiz uchun ham bor. Matiz ishlab chiqarilmayapti, hozir to'xtatilgan vaqtinchalik Nexia 2, Matizni ham hattoki yon tomonlari, qanotlari, oldi, orqa hamma narsasi bizda mavjud. Eng asosiysi narxlar cho'ntak bog' hurmatli obunachilar. Ko'rib o'tishimiz mumkin. Faqat yon tomonlarini ko'rsatib o'taman, chunki kecha yaqinda chiqargan videolarimizda eshiklar, oldi kapotlar, orqa eshiklar haqida biz gaplashganmiz. Bu tarafda oldi tomon, yon tomon kuzovlari bor. Detallari bor, ko'ramiz. Qurilish ishlari ketmoqda, hozir bizni soatimizda o'zgina. Lekin barcha narsamiz tartib. Avtomobil uchun yon tomon, mana hurmatli obunachilarim, bilamiz, GM avtomobillari nisbi 0.3 bo'ladi. Inomarkada ishlaganim uchun inomarkada sal qalinroq, Lada 0.7 yuradi, Hyundai 0.6 yuradi, GM 0.3. Captiva bu eng sevimli mashinamiz hisoblanadi, mashinaning ichida o'zini oqlagan. Xarajati ko'p bo'lgani bilan 100 km sinish 14 trassa qilsa, lekin Lada 0.3 vot Captiva mashinasi yaxshi chiqqan. Lekin Matizdan yaxshi. Farg'onada Matiz juda ham ko'p ekan, Farg'ona shahrida mehmonda bo'lganimda farg'onaliklar bemalol Matizni har qanday detalini bizda cho'ntak bog' narxida xarid qilishingiz mumkin. Demak, bizda spot ishlari, yon tomonlari, qanotlari. Nexia 2 avtomobilining yon tomoni. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Kommentariyada yozib yuboring. Spark avtomobili uchun Sparkga yetisholmadim. Spark olmoqchi edim, lekin yetisholmadim. Shu Sparkka endi balki Hyundai olarman, nima deysiz? Duo qiling bizni ham. Ayollaringiz, singillaringiz qatorida. Bizda Nexia 3 avtomobili uchun yon tomon eshiklari, qanotlari, demak, va Cobalt avtomobili uchun. Cobalt avtomobili uchun. Aniga nima dedi? Otni maqtab-maqtab boshlaydi. Qani minamiz deganday, ba'zi mehnatni halol jeymi? 10 yil minsangiz ham xizmatingizni qiladi, buni tan olishimiz kerak. To'g'ri, bunaqa deymiz, bunaqa deymiz, defekt ko'p deymiz. Lekin ba'zi jeymi, evetni tiqitib qolsa ham, ko'cha-ko'chada qolib ketsa ham shoferlarimiz yaxshi tushunadi. Shuna bo'ltiga akasini burab minib ketaverishadi. Ba'zi o'zimizni mashinamizni tushunamiz-da. Sovchi inomarka minamiz, avtomat korobka yo'lda uchib qolsa qiynalamiz. Darhol evakuator chaqiramiz, olib ketish kerak, sudrab ketish kerak. Lekin GM avtomobilini qaysidir ba'zi detallarini tushunasiz. Shunaqa. Haligi unisi bundoq deymiz, bunisi bundoq deymiz, baribir GM minamizda, shuning uchun sal narxlarimiz qulayroq bo'lgani
makul idi. Demek bizden ana bu yeri gentrar avtomobili uchun yon qismlar. Hurmatli obunachilarim, xabaringiz bor. Kullada Sevara Ismailova zapchas magazinida ish faoliyat yurityapman. O'rganyapman zapchaslarni ham. Rasa balonda komediya bo'ldi. 5 santimetr, 5 mm degan joyi 5 santimetrda o'tib ketdim-a endi. Yangi ishlar bo'lib turadi, buning uchun uzr so'rayman. O'rganyapman shinalarni ham, kamchiliklar uchun uzr so'rayman. Albatta Samarqand, Toshkent, Namangan telefon filiallarimiz telefon raqamini ekranlarimizda alohida yozib qoldiraman. Bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Eng asosiysi to'lovlar siz istagan uslubda amalga oshiriladi. Prichisleniya qilishingiz mumkin, pul o'tkazish yo'li bilan yoki 100% to'lov yoki plastik. Bizda har qanday uslubga biz yuramiz. Pulini to'lang va o'zingizga kerakli bo'lgan JM ehtiyot qismlarini bizdan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Barchasi qonuniy, hujjatlari bor, kafolatlangan va bizda original mahsulotlar. Eng asosiysi nafaqat bizdan kuzov mayda detallari, balki boshqa detallarni ham JM'ga tegishli bo'lgan boshqa faralari bor. Faralarni har xil turlari bor. Tuning qildirmoqchi bo'lsangiz, tuning mahsulotlari bor. Men albatta montajda iloji boricha magazinni ham bir qator qo'shib o'tib ketishga harakat qilaman. Biz bilan qoling va sizga yana qanday video syomkalar chiqarishim haqida kommentariyada yozib qoldirishingizni so'rab qolaman. Eng asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling, oilangiz sizni kutmoqda, musofir yurtdagilar. Barchangizni O'zbekistonda kutamiz va do'konimizda kutamiz. Agar Bektor mahalliga yaqinroq kelib qolsangiz, albatta bir pela choy bilan mehmon qilamiz. Bizni kuzating va omon bo'ling. Yaxshi qoling.